ayni kunlarda samarqand viloyatining shahar tumanlari bo'ylab xavfsiz hudud profilakt tadbirlari doirasida reyd tadbirlari davom etmoqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan navbatdagi reyd tadbirlari avto ustaxonalarda o'tkazildi bilamizki avto ustaxonalarda transport vositalari ta'mirlanadi ayrim toifadagi avtomashinalar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining tegishli ruxsati bilan ta'mirlanishi hammaga ma'lum bularga yo'l transport hodisasi sodir etgan va jiddiy talofat ko'rgan avtomobillar kiradi sababi ularda jinoyat yoki huquqbuzarlik alomatlari bor yoki yo'qligi tekshirilgandan keyingina ularni ta'mirlashga ruxsat etiladi aks holda shu kabi transport vositalarini tegishli ruxsatsiz ta'mirlagan ustaxonalar qonunda jazoga tortilishi ham belgilab qo'yilgan samarqand shahridagi yoshlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan avto avtoustaxonada tegishli ruxsatnoma olmagan transport vositasiga texnik xizmat ko'rsatilgani avtomashina bo'laklarga bo'linib sotib yuborilgani aniqlandi ustaxona ko'zdan kechirish vaqtida to'rtta transport vositasini bo'laklarga bo'lib sotib yuborganlik holati aniqlandi va to'rtta davlat raqam belgisini yo'l harakati xavfsizliki boshqarmasiga etib topshirmaganlik holati aniqlandi bu haqda qonuniy chora ko'rilmoqda xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari doirasidagi reyd tadbirlari viloyat bo'ylab davom etmoqda